Olib keling kamerani baqa. Bitta ko'rsatib qo'yaylik bu manzarani. Bu manzaraga like bosib qo'ying shu yerda do'stlar. Uzumlarni qaranglar, uzumlarni. 24 yanvar, 24 yanvar 2026 yil. Sanani bitta ko'rsatib qo'ying. Negativ bo'lmasin bu yerda. Bu uzumlar xudo xolasa ro'za-yu Ramazon oyiga, fevral oyidan sotuvga chiqariladi to'liq. Biz ham shu yerdan olib, eng faol obunachilarimizga uzumlardan ro'za-yu Ramazon oyiga tarqatamiz. Bir boshini uzay. Mana, buni qarang. Karsillab turibdi do'stlar. Yaqinda uzumlar tokda pishadi, lekin uzumlar tokda. Свежий bo'lib saqlanyapti. Olib kelib ko'rsating. Shu uzumlar bilan og'iz ochishlar nasib qilsin xudo xolasa. Bismillahirrohmanirrohim. Buni qarang. Go'zalligini. Buni bu uzumlar shu kungacha saqlangan. Hoji tog'am qo'li dard ko'rmasin. Dehqonga rahmat deb kommentariyaga yozib qo'yib ketinglar. Dehqon bola kanali eng so'nggilarini qishloq xo'jalik sohasida sizlarga ko'rsatib boradi. Kanalga obuna bo'lib qo'ying.